qoladi va u kishining tavsiyasi bilan o'z faoliyatini Toshkentda davom ettirishga qaror qildi. Mana necha yillardan buyon Tursunboy Jo'rayev qator kuylar yaratib, shu jamoada ham sozanda, ham bastakorlik qilib kelmoqda. Tursunboy Jo'rayev xonadoni hamisha san'atkorlar bilan gavjum. Sozandaning ona yurti, o'sha viloyatidan qarindosh urug'lari, san'atkor do'stlari tez-tez kelib turishadi. Taniqli bastakorlar va sozandalar, xonandalar o'rtasida qiziqarli ijodiy muloqotlar bo'lib turadi. O'zbekiston xalq artisti Orif Armaqsumov bilan bo'lgan suhbatlar oila davrasiga o'zgacha fayz baxsh etadi. Tursunboy akani ijodi to'g'risida. Yana siz bilan tashqari Tursunboy akani san'at sohasiga kirib kelishda asosiy sababchisi bo'lgan ota-onasini juda yaxshi tanir ekansiz. Uni ota-onasi to'g'risida Tursunboy akani ijodi to'g'risida fikrlaringizni bildirsangiz. Assalomu alaykum, muhtaram san'at ixlosmandlari. Bugungi ko'rsatuvimizning mavzui Kamal ukamiz Tursunboyni xatlarida borar ekan. Tursunboy ajoyib san'atkor. Zo'r sozanda bo'lish bilan birga ham bastakorlik faoliyati, ham baliq suvda yashab, yog'ayotgan yomg'irga sakragandek, doim shu davrida yashab, shu davrida o'sib unganiga qonitmay, birovda yaxshi fazilat bo'lsa, shuni ham singdirishlikka harakat qiladirgan ajoyib serqirra harakatchan tinib tinchimas sozanda kim. Men istardim har bir kasbda ham kishi o'z kasbiga nisbatan xuddi shu zaylda mehr oqibatda bo'lsa, uning albatta ham kelgusi ham oqibati parlo bo'lishi tabiiy. Ukamiz Tursunboy san'atkor oilada dunyoga keldi hamda ota kasbini ulug'ladi. Buni hozirgi darajada xalq o'rtasida sozanda sifatida, ijrochi sifatida, bastakor sifatida shuhrat topishligining asosiy boislaridan biri ham ana shu bo'lsa kerak. Xalqimizda bir ajoyib maqol mavjudki, qatiq to'kilsa yuqi qoladi degan. Tursunboyning otasi jumhuriyatda xizmat ko'rsatgan xushkamon sozanda Jo'rakam, shuning onalari, volidai mehribonlari Risolatxon opa, kishiyam jumhuriyatda xizmat ko'rsatgan san'atkor, juda bir katta viloyatda ko'p yillar san'atkorona xizmati bilan xalqni hurmat e'tiborini qozongan kishilar edi. Afsus, hayot shunday ekan, ular farzandlari voyaga yetib bu darajada xaloyiq o'rtasida san'atkor sifatida tilga olinib yurgan bo'lgan vaqtda ko'risha olmay ketdi bu baxtni. Tursunboy ana shu davrada o'sib voyaga yetganligi hamda katta qozonda qaynaganligini biz kundalik hayotimizda shohidi bo'lib kelamiz. Qarangki, buni farzandlari ham ota izidan ketyapti. Bu ham quvonchli voqea. Ana endi ko'ring, otadan bolaga, boladan esa nabiraga o'tmoqda bu kasb. Kimda kim ota kasbini ulug'lar ekan, u albatta o'zining maqsadiga erishadi va otalari yeta olmagan murodga Parvardigor shoyat farzandlarini loyiq ko'rsa-ku, bular ham o'zlarining tarbiyat kunandalari singari haloyiq orasida o'chmas iz qoldirsalar degan maqsadim bor. Bu albatta kelgusida Tursunboyning harakatiga qaraganda men ta'riflamoqchi bo'lgan darajadan ham yuksaklikka erishishiga mani shubham yo'q. Yeah.
Thank you.